Barchalarni talafasdagilarga minon turshiklarimizni aksiyaga qo'yganmiz. Shu ikkitalik Xitoy mahsulot bo'lgan turshigimizni bor yo'g'i 13 ming so'mdan xarid qilasizlar. Agar yo'q, man donalab olmoqchiman desanglar, qaranglar, razmerlarni ko'rsataman. Kichkina razmer, o'rta razmer va katta razmer donalab olsanglar bo'ladi. Narxlari esa bor yo'g'i 6,5 ming so'mdan to'g'ri keladi. Xuddi shunaqa modelda o'g'il farzandlarimiz uchun ham bor. Qaranglar, kichkina va katta razmerlarda bor. Undan tashqari bor yo'g'i 9 ming so'mdan orqamdagi hamma maykalarimizni aksiyamizda xarid qilsanglar bo'ladi. Endi aksiyamizda ikkitali tursiklarimizdan tashqari shu donali tursiklarimizni ham bolajoninglar uchun 6,5 ming so'mdan xarid qilib bersanglar bo'ladi. Turshiklarimiz 100% paxtadan tikilgan bo'lib, terini bezovta qilmaydi, 100% havo o'tkazadi. Issiqda terlamaydi, namlikni ushlab turmaydi. Bolajonlarimizni kiyib harakatlanishganda umuman sezishmaydi, noqulaylik sezdirmaydi. Yugurish, sakrash, o'ynashda erkinlik beradi. Bolajonlarimizni qornini, son qismlarini qisib tashlamaydi, rezinkalari botmaydi. Razmerlari ko'rib turganingizda 2-3 yoshli bolajonlarimizdan boshlab katta razmerdagi tursiklarimiz ham bor. Undan tashqari shu ikkitasi bitta bo'lgan tursikimizni ham 13 ming so'mdan aksiyamizda xarid qilsanglar bo'ladi. Bolajonlarimiz uchun maykalarimizni ham aksiyada 9 ming so'mdan xarid qilasizlar. Maykalarimiz bolajonlarimiz harakatlanganda cho'ziladi, lekin o'z shaklini yo'qotmaydi. Tikuvlari silliq, teriga botmaydi, har kuni kiyishga juda ham mos. Razmerlari 2 yoshdan 6 yoshgacha to'g'ri keladi. Va ushbu narxlarda aksiya kunlari 3 kun xarid qilsanglar bo'ladi.